Xabaringiz bor, haftaning har shanba kunlari ichki ishlar organlari xodimlarining ijtimoiy, siyosiy va jangovar shayligini oshirish maqsadida ma'naviyat va ma'rifat darslari tashkil etiladi. Navbatdagi dars ma'naviyatda diyonat va e'tiqodning o'rni mavzusida bo'lib o'tdi. Unda dastlab ishtirokchilar Termiz Davlat Universiteti tarix fakulteti professori, tarix fanlari doktori Toshkentboy Pardayevning mavzuga oid ma'ruzasini tinglashdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti ijtimoiy himoya boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari mayor Dilshod Hakimov ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida salbiy holatlarning oldini olish, korrupsiyaga murosasiz kurashish, qonunchilik va xizmat intizomiga qat'iy rioya etish bo'yicha ma'lumotlar berib, shaxsiy tarkib e'tiboriga tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan videofilm namoyish etildi. Shuningdek, ushbu ma'naviy ma'rifiy dars davomida respublika hududida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tgan bir hafta davomida sodir etilgan qonun hamda xizmat intizomi buzilish holatlari to'g'risidagi ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan shaxsiy tarkibga o'qib eshittirildi.